Assalomu alaykum, assalomu alaykum va rahmatulloh barakatuh. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, hurmatli Ali Uskanli rabnoy bratlari, akaxonlari. Do'stlar, xudo xolasa akalar sizlar bilan bugun moshina bozordamiz yurtdoshlar, moshina bozor. Akalar, Sifakli qatorda eson-omon yaxshi bo'lib ko'rishtiribmiz. Hurmatli akalarim, sizlarga bugun Andijon moshina bozoriga videolarim tayyorlayapman. Sifakli qatorda egalaridan arzonlarini sizga qilib beraman. Do'stlar, o'qidan, stalnoy qorasidan, hammasi vididan bor. Iloj borcha akalar, sizlarga dehqonlardan arzon-arzonlarini so'rab akalar syomkalarini qilib beraman. Akalar, qani ko'ramiz vaziyatni. Xo'p, Andijon naxnavorlar tushdimi, ko'tarildim akalar. Hozir birgalikda ko'ramiz. Ko'rilayotgan kuni Qo'qondan akalar moshina bozoridan spaklar qo'ygandim. Qo'qonda ham anchaginaklar arzon spaklar chiqqandi. Qani do'stlar, bugun Andijonni ko'ryapmiz. Qani birgalikda Andijondagi vaziyatni ko'ramiz. Qani akaxonlar, endi videoni boshlab o'ryapman. Sizlardan bitta narsa so'rab qolaman video boshda. Bitta ters like, bitta ters podpiskani bosib qo'yasizlar degan umiddaman yurtdoshlar. Ukinglar kichkinagina mehnatchasini akalar ozgina qatirlab qo'ygan holatda bitta like podpiskani bosib qo'yasizlar degan umiddaman. 200 ming obunachi bo'lishimizga bor yo'g'i 5 ming odam yetishmayapti xolos. Aytaman sizlarga. Bitta yaxshi qilib akalar podpiska qilib yesanglar bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Obzorlarni qirishdi, egalaridan ruxsatlarini so'rab, mashinalarni, narx-navolarini so'rab, polni telefon nomerlarini olib berishdagilar yorib tashlayman video qilishdi. Qani boshlaringlar, like podpiska bosib qo'ygan bo'lsanglar, egalaridan so'raymiz. Xo'p, boshlanishga o'qit olamiz, ichida egasi bormikan buni? Egasi yo'q ekan-a, buni egasi yo'q. Akadanmikan mashina aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shib qo'ysam bo'ladimi YouTube'ga buni? Shart emas. Narxini bilib kelsam-chi mashinangizni? 6000 ham shib. Yili necha ekan? 13 toza benzinda 2000 yurgan. Xo'p bo'ladi. Savdoz bersin. Akalar, ma'lumotni bilib qo'yasizlar, 2013 6000 dan kamini qilib beramiz. Assalomu alaykum. Rossiyada musofirda ishlab yurgan tog'ajonim, charchamayapsizmi? Yangam sizga telefon qilib, dadasi qachon pul jo'natasiz? Pul nima bo'ldi deb boshingizni qotirib tashadimi? Buning yo'li juda ham oson tog'ajon. Jigar, buning uchun bor. Shuna Playmart'ga kirasizlar yoki App Store'ga kirasizlar, Test Buy Advance kechat qilasizlar. Uni juda oson. Shuna keyin rossiyskiy nomni kiritib registratsiya qilasizlar, rossiyskiy kartani kiritasizlar va shuna O'zbekistonga xohlasangiz, ana Xumoga xohlasangiz, Uzcardga bemalol jo'natsangiz bo'ladi. Eng qizig'i, uni hech qanaqa bankka borish shart emas, shuna ilovadan ziq etib pul tashlasa bo'ladi. Uslugalari ham juda kam. Aytgancha, tog'ajon, yangam sizga svet pulini to'lashim kerak, qachon pul jo'natasiz, gaz pulini to'lashim kerak, qachon pul jo'natasiz deb boshingizni qotirib tashadimi? Tog'ajon, buning yo'li ham juda oson. Siz Rossiyada turib xohlasangiz, suvga xohlasangiz, gazga, xullas, любой kommunal to'lovlarga TestPay orqali Rossiyada turib, любой kommunal to'lovlarga pul to'lashingiz mumkin, tog'ajon. Konechno, chunki eng zo'r kurslar TestPayda. Ha, aytgancha, tog'ajon, Rossiyada turib TestPay orqali uydagilarni boy qiling. Ting-ting pullarni tashang, yeydagilar xursand bo'lsin. TestPay, Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotli biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak apparatdir, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarini metrocha dastavka qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Hamiz ishlayapti. 13 toza mashina. Ko'ramiz surat egalaridan. Akalar, delfin svet bor ekan. So'raymiz shuni. Assalomu alaykum. Charchayapsizlar aka? Qo'ysiz bo'ladimi YouTube'ga buni ma'lumotini? Nechchi buningiz? Xo'p, yurtdoshlar, boshlansak sizlarga Delfin Svetda bo'lyapti, 2013 yil ishlab chiqarilgan Sparkni ma'lumotni olib ketyapmiz. Kraskasi qanaqa buni boy aka? Kraskasi 30% yotib bor. Qayerda mashinasi bu? Bu Andijon klinika shahar. Akalar, Andijon shahrining mashinasi bo'lyapti, 30% mashinamizda kraskasi bor ekan. O'zlarining nomlari, dokumentlariga javob, ballonlari ham akalar o'rtacha holatda, holati yaxshi. Oldi ochiqib buni? Bitta bosib qo'yasiz oldini. Probegimiz qancha bunda? 2013 130 ming probegi bor, 30% kraskasi bor mashinaning, Andijon shahrining mashinasi. Dokumentlarga javob o'zlarining nomlarida. Hadavoy, motor, korobka. Koreyskiymi bu? Koreyskiygina. Toshkent. Gap yo'q. Ha, katta motorda. Akalar, katta motordan kelib, Toshkent motordan bo'lyapti. Avizlari bor, lyuks konser mashinamiz, pozitsiyasi 3 metrli, 65 talik temir metal. Temir metal. Kamil akkumulyatorlari holati ham yaxshi holatda ekan. Yaxshi, salonlarni ko'rib qo'yamiz. Hadavoy, motor, korobkalarga javob ketyapti, rasvodlar yo'q ekan. Mana polni salon. Linoleum naqib qo'yishgan, chexollar yo'q. Probeg qancha edi boyaki? 130 ming bosib o'tgan masofasi bor edi. Mana sizlarga.
Bularning salonlari yaxshi. Chiroyli, akkuratni holatda. O'zlari nomli ekan mashina, nomeri ham yangi turibdi. Xo'p, 65 lar termometr gazi, pollari, xo'p, endi yopiq zapaska bo'lgan kuluchlari yo'q ekan. Ko'rinishlar. Tushunali. Nech pul deyapsiz bo'yiga buni sotishga? 5.5 deyapti, kamini qibirasiz. Yurtdoshlar, 5500 dollar narx qo'yishdi mashina bozorga. Uka ana shundan kamini qibiramiz deyapti. Suromiz bermaganingiz bo'lganda qo'lda qisgan. Yo'q, endi chiqdi. Hozir keldingiz. Olgan oluvchiman hozircha. Hozircha oluvchi yo'q. Variant bank nima deb yo'q narsalarga. Barter bor. Barteri bor. Varianti ham bor. Gap yo'q. Variant, barter, lekin bankga savdosi yo'q. Akalar, variantga ham berishar ekan, bankni qo'shmagan holatda o'zaro kelishuv nasiyaga qancha bo'lsin jo'ntagi? 2000 3000 bo'lsa beraman. Gap yo'q. 1.5 pul bor telefon qilsinmi? 2000 bor. 2000 bor. Anjon bo'lsa 1.5, Anjonli bo'lsa 1.5 telefon qilaversinmi? Gap yo'q. Do'stlar, mana sizlarga boshlanish yurtdoshlar, shep ismingiz nima edi? Akalar, mana sizlarga Abdunosir aka mashinasini qo'shib qo'yibman. Aytib o'tyapti, uka 2000 puli bor telefon qilsin deyapti. Aka, unaqa demang, endi Anjonli bo'lsa 1500 puli borga bering aka desam, mayli uka, o'zaro kelishuv. Variantga Alius kanal uchun 1500 puli borga nasiyaga savdo qilib beramiz deyishyapti. Necha oyga berasiz Abdunosir aka buni? Uni ko'pga emas, 3-4 oyga bo'lsa beradi. 5 oy qilaylik aka shunaqa. 5 oy gap yo'q. Juda yaxshi odam ekansiz, odam gapni olasiz aka. Akalar, 5 oyga nasiyaga savdo. Birinchi sparkimiz 1.5 puli borga. Mana aka sizlarga. Nomerni ayting aka. 93-lik. 699-699-2555 li raqamlarga telefon qilinadi. Telegram, WhatsApp bor. Akalar, bitta narsa iltimos qilasizlardan, kechki payt iltimoslarga 9:10 dan keyin telefon qilishmasin. 9:10 dan keyin telefon qilmaysizlar. Akamiz yosh kattaroq aka ekan. Sog' bo'lasiz. Egasi yo'qmi-ke buni aka? Sizlardan emasmi? Savdo ketyaptim. Akalar, savdo ketyapti-ke bunisiga. 2015 bor aka. Qo'shib aytaymi uni? Ha, boshqalar Yapi akalar, 2015 bor ekan, avtomat korobka, prebi 200 ming yurgani bor ekan, paysasi 4 euro, avtomat korobka mana sizlarga. Petnos bor ekan, bitta detalda ekan, xolos qolgan joy toza mashina. Propani bu 4-chi pakalini. Bitta bosib qo'yinchi. 4-chi pakalini propani bor. Gap yo'q. 4-chi pakalini propan ustunobga qilib qo'yishgan ekan. Yaxshi, endi ko'proq bunaqa svetda ayol kishilar ekanlar qiziqishadi. Koreyski motor bo'lyapti bu, akkumulyatorlari ko'rinishi, abizlari bor, lyuks konditsioner. Bo'lgan propana stage firmadan qo'yilgan ekan. Gap yo'q. Qayerda mashinasi bo'y aka bu? O'zimizniki bo'lgan shahar. Ancha shahar mashinasi. Akalar, toza mashina bitta detalda petnosi bor ekan, xolos. Aytib o'tdimmi boshida? Mana avtomat korobka akalar. Motorlar ochilmagan, tegilmagan mashinalar asot yo'q deyapti. Odamlar so'rashyapti yo'qdi. Poli klinonisi necha xil hammasi joy-joyda. Bo'lin savollar. Difetrlarni qo'yib qo'yish kerak. 200 ming probegi borida. Xo'p, propani bor, aytib o'tdim. Mana orqa tomonda bo'lin ko'rinishlari. Endi suv qo'shib olaylik. Xo'p, bo'lin salon hamda tomon propa akalar. Tabletkasi qo'llari bir chiroyli holatda. Mashina Andijon shahrida mashinasi deyishyapti. Menimcha bu nomlarda ham bo'lsa kerak, nomerlari ham yangi turibdi mashinalar. Dokumentlarga javob bo'y aka buni. Dokumentlariga javob, xudo xolosi. Shungami narx? Narx shunga 6000 kam bor deb qo'yibsiz. 6000 kam bor. Akalar, mana sizlarga 2015 avtomat korobka yevro variantdan narxini 6000 dollar qo'yishdi, kamini qilib berishyapti akalar, mana sizlarga bosaverasizlar. Gap yo'q. Xo'p, variant bank Bank beramiz, xolos. Qancha bo'lishi kerak cho'ntagidagi bank bo'lgan? 2000 bo'lsa bo'ldi. 2000 dollarga chiqib qoladi. Akalar, 2000 dollar puli borga cho'ntagida bank orqali nasiyaga savdo qilib berishyapti. Naqdiga 6000 kam bor deyshyapti. Bermaganingiz bo'lmadimi, bo'lmadim sir bo'lmasa. Naqdiga. Qancha bermaysiz? 5600 ga bermayapti, ota. 5600 ga savdo qilishgan ekan, sotishmadi. Nomerlarcha? Xo'p, telefon nomerlari 91lik 170 0072 telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Telegram, WhatsApp bormi nomerga? Gap yo'q. Akalar, musofirdagilar Telegram, WhatsAppga ham yozaverasizlar. Sen savdoz bersin. Qo'shib qo'ysak bo'ladimi bitta hamtasini? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qo'shsak bo'ladimi aka unimi, bunimi? Farqi yo'q. Qaysi birini qo'shamiz? Bunimi? Ha. Nechi buningizlar? 19. 2019 aka sizlarga. Navbatdagisi oppoq svetda. Mana ko'rib ko'rasizlar. Kraskasi buni bo'y aka? Kraska orqa kirilarda, tizada, pastida bor. Orqa kirilosida kraskasi bor ekan. Mana aka 2019 mashina. Toshkent motor, akkumulyatorlari jas. Abizlari bor, konditsioner, lyuks konditsioner mashina.
65 litre temir metan aka gazi. Temir metan. Probegimiz qancha aka bunda? 197000 mashinamizning probegi bor. Oldi orqalari pechaga. Bir hafta oldimi? Gapir. Akalar mana sizlarga. 4 ta balon yangisini qo'yib qo'yishdinglar, balondan muammo yo'q. Mana shu tomonda deyapsiz-ku? Nari tomonda. U tomondami? U tomonda kirilosida. Nari tomon kirilovda mana shu chizig'ini pastida kraska. Kraskasi bor. Qayerda mashinasi bor aka bu? Andijon shahar. Andijon shaharda avtomashinasi bo'lyapti. Bor, rolni dahshatini qo'yib qo'yibsiz-ku, aka. Akalar mana sizlarga Mers rollar qo'yib qo'yishibdi. Optima Plus. Deflektorlar qo'yib qo'yishibdi, akalar. O, akalar mana sizlarga. Ishlaydimi kontrollar polni? Hamma ishlaydi. Hamma ishlaydi. Chexollari bor aka. Mening polik joy-joyda, akalar, signalimiz pastdan beradi sizlarga. Me'molar. Probeg qancha edi? 197000 bor. 197000 bosib o'tgan masofasi bor mana sizlarga. Qodamlar, pol nishonlari. Yaxshi, chiroyli, akkuratni holatdagi. Hadavoylari qanaqaki korobka motor javobmi? Go'zal, go'zal. O'ta go'zal, chiroyli holatda. Pollar akalar, yiliga yarasha yangi zapaska balon kuluchlari yo'q, 65 ta ligas. Uyda olib berasizmi? Ha, uyda olib beraman. Uyda zapaska balon kuluch bulich hamma yo'g'i bor ekan, olib berish kerak. Ye. Ovolasin, voykus. Hop. Nech pul deymiz endi, shey buni? 7200 ga. Monitorni qo'yib qo'ygan ekansizlar bunga? Tesla monitor bo'lma, chexollari, abagretsidenya. Tesla monitorni qo'yib qo'yishgan ekan. Isiydi. Gap yo'q. Xo'p, nech bo'ldingiz? 7300 ga. 7300 dollar yurtdoshlar kamini qilib berishyapti. Variant bank. Bank beradi ular. Qancha bo'lsa aka cho'ntagida? Ko'proq pul bersa kerak, yangi uy buni. Nech pulni hojaga chiqadi, men ham jar. 2000 mi, 2000 pul borga chiqmaydimi bu? 2000 mi chiqaveradi? Akalar o'rtacha xo'p bo'ladi, aytib qo'yaman do'stlar. Premierni aytib qo'yaman do'stlar, 2019 bo'lgan hisobiga bir premierni 2.5 3000 puli borga Capital Bank orqali akalar buni narsaga olishingiz mumkin. Va men o'rtacha hisobda. Bermaganingiz bo'ldimi mana naqdiga? Bunaqasi yo'q. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying. 94. Akalar 94lik. 977 00:45 00:45lik raqamlariga telefon qildilar. Charchang savdoingiz bersa. Buni egasi yo'qmi-ka? Diskalari dahshatli degin, lekin egasi sizda emasmi-ki? Yas yo'q. Buchi, qo'shmaysiz bilan reklamaga. Ova kesgan. Qaysi ki kelib qali akam? Aka ketdi u yoqqa yurib akamiz. Xo'p. Bu yerda ko'plar bitta odamdan shekilli-ku bu yerda. Ha. Ova akachi, assalomu alaykum. Qo'shmaysiz bilan bu aka buni? Ha. YouTube ga qo'shmaysiz bilan? Ularda. Necha yil? 20. Akalar, navbatdagisi yil yangisidan bo'lyapti, 20-chi yil ishlab chiqarilgan ekan. Oppoq odam mana sizlarga. Kelasizmi bundaki? Mondami? Mondami aka? Mana shu kirlovda kraskasi bor ekan mashinamiz. 20. Probegi qancha aka buni? 100000 bo'ldi. 100000 rasa probegi bosib o'tishdi. Benzin. Benzin gaz qo'yilmagan. Akalar, mana sizlarga 100000 probeg, 20-chi yil, bitta mash kirlovda kraskasi bor ekan. Balonlarimiz holati yaxshi holatda. Toshkent motori bo'ladi bu, katta motordan. Paysasi necha aka bunda? 2-chi paysasi. Lyuks konditsioner, abesormizlari ham joy-joyida, ishchi holatda. Bitta ko'rsatib beramiz, ochib. Bismillah, ana sizlarga. Abis turmiz, lyuks konditsioner, Toshkent motor, akkumulyatorlari kamil holati yaxshi. Qayerda mashinasi deganingiz aka buni? Andijon shaharmi? Paxtaobod. Paxtaobodan kelishibdi. Balonlarimiz charimxo. Ana salonlarni bir qator ko'rib ko'rasizlar. Dezinfektorlar qo'yib qo'yishgan, sinichi qo'llari yo'q, linoleum qilinmagan. 100000 probegi bor mashinani. Paxtaobodli obunachilar bo'lsa, albatta komment yozib qo'yinglar. O'qib chiqish qiziq bo'ladi. Paxtaobod sila deb yozib qo'yinglar. Mana. Bu qo'yilmagan, ha? Oldin ham umuman qo'yilmagan, aka, metan. Gap yo'q. Zapaska balon, diski hammasi joy-joyida, pollari ham yaxshi holatda. Ehtiyojlimi bu, aka? Dokumentlarga javob bering. Hamma dokument bo'ladi. Hamma dokumentiga. Akalar, gem berishyapti, nomlarga afarmit qilib berishyapti, libo yo'liga javob deyshyapti. Narxini nech bildingiz endi, aka, buni? Sotishga. 8 kamini qilib berasiz. Akalar, 8000 dollar mashina bozorga qo'yilgan narxi, uka ana shundan kamini qilib beramiz deyshyapti. Bermaganingiz bo'ldimi mana qo'lni qisgan. Endi aka chiqdiga. Hozircha yangi olish bo'lgani yo'q. Variant bank plozga. Kelisha olamiz. Qancha bir telefon qilsak, eng kamida cho'ntagida. 3000 man bankga beramiz. Mas variantga ham 3000 pul borga berasizmi? O'zaro kelishuvga gap yo'q. Do'stlar, mana sizlarga Alius kanaldan do'stlar, mashinasi chiqib qolyapti Spark'ni. 2-3000 pul borga bank qilib beraman deyapti. Aka, nasiya sal o'zaro kelishuvga ham bankni qo'shmasdan 3000 pul bor telefon qilaversam desam, uka telefon qilsin, faqat o'zim tomonidan deyapsizmi? Anjonlik bo'lsinmi faqat? Paxtaobod. Paxtaobod. Anjon bo'ladi-chi. Yo'q, yo'q.
Uyog'i yo'q variantga. Anjom viloyatiga bank berasiz, o'z paxta otdamiz, 3 yil bo'lib o'zingizga shu narsaga berib olasiz. Gap yo'q, do'stlar, mana sizlarga. Libo yo'ldan kelishaveramiz deyapti, uyog'i ham, buyog'i ham yoqqan tomoniga kelar aloqaga chiqib qo'yasizlar. Nomeringizni aytib bering. 94-lik. 431 33888 li raqamlariga telefon qilinglar. Telegram, WhatsAppingiz bor. Gap yo'q. Sabr o'zgarsin aka. O'n egasi yo'q ekan, egasi yo'q. Qop qora chopkisdan bo'lgan egasi bormi ekan buni? Egasi yo'q ekan. Afsuski qo'shib ketay buni aka. Assalomu alaykum. Nechchi kan yili? 12 aka, Toshkentdan. Gap yo'q. Oldini bitta osib qo'ying. Ochiqmi yo? Stalnoy svetdan bo'lyapti yurtdoshlar. Yil 2012-yil ishlab chiqarilgan Toshkent motor deyishyapti. Qani? Ko'ramiz. O, propana bu? Metanmi? Metan. O, dahshat qimmatdanmi? Qimmatidan. Mana Toshkent motor ekan. Akkumulyatorlari jaz. Hamda metan 4-chi pakalini qo'yib qo'ygan ekan. Probegimiz qancha buni? 2012 deyapsa? 2012 Toshkent motor. 334 probega bor bosib o'tgan masofasi 12. 2012 yili kraskasi? Kraskasi 3-ta detalda petnosi bor. 5-ta baloni yangi. 3-ta detalda makala petnosi bor ekan kraskamiz. Starashnik kraska emas, va petno balonlarimiz holati yaxshi holatda. Tayyorlikka aytib o'tdim, Toshkent motor katta motor. Odamlar ko'rsatib ham qo'yibman videoda. Mana chixol, polik, inoning hammasi bor. Oladimizlar, rasvodlari yo'q-a buni? Umuman rasvod. Javob, gap yo'q ekan. Umuman rasvodi yo'q ekan deyishyapti. Mana sizlarga birinchi paysa prostoysidan bo'lyapti bu. Akalar, ko'rib qo'yasizlar. Yaxshi, qayerda mashinasi, amaki bu? Toshkentdagi. Toshkent. Toshkent viloyatidan olib kelishdi mashina. 35-yilgacha sirvoy. Mana temir beton gaz balon, zapaski balon ham bor, diskasi ham birga aytdi. Pollari ham yaxshi, akalar. Metanda срок годности 35-yilgacha jirayapsizmi? 35-yilgacha ikkita kolonkasi ham bor ekan. Choklari yaxshi holatda. 5000 deymiz endi, amaki buni sotishga. 5000 deb beramiz. 5 kamini beryapsiz. Akalar, 5000 dollar mana sizlarga bozorda hozircha akalar videomizda eng arzonlaridan bilib bo'lyapti. 5000 dollar kamini qilib berishyapti. Mana sizlarga 2012 tayyordan akalar Toshkent motor eslatib o'tib ketay bu. Yaxshi. Xo'p, bermaganingiz bo'lgandir buni boyaki so'ragani. Namanganga olib chiqdi. Xo'p. 48 qildi. 4800 qildi Namanganga, bermadingiz. 3000 ga beramiz. Qolganini ozgina ajdana qilib bering deydi, bermadi. 3000 berishdi oldindan, qolganini ajdana qildi, bermadingiz. Noringni olib chiqdingizmi? Noringni. Akalar, mana sizlargacha norin mashina bozoriga olib chiqishgan ekan Namanganga, bermadi. Naqdiga 4800 ga, keyin 3000 boshiga u yog'ini narsa so'rashgan ekan, akamiz sotmadi. Cho'qishganiga berasiz ekan unda, 4800 ga bermagan bo'lsangiz. Naqd bo'lsa 48 ga beraman. Berasiz. Beraman. Yaxshi. Variant bank? Bankni beraveraman. Qancha bo'lsa shu deydi bank bergan. Bilmadim, 2000 bo'lsa qilib beraveraman. Keyin bilvorga chiqib o'radi. Xabaringiz bormi, yuz bankda yordam berasizmi? Yo'q, men tushunmayman. Tushunmaysizmi akalar? Xullas, o'rtacha bir o'rtacha akalar 2000 pul borga bank orqali nasiyaga savdo qilib olsanglar bo'lar ekan. Naqd pul yoki bank orqali. Variant bermaysizmi o'zaro kelishuvga? Variantga savdosi yo'q. Akamiz bankdan xabar yo'q. Iloj boricha bankdan xabar bor akalar, aloqaga chiqib qo'yasizlar. Nomeringizni aytib bering. 97-lik 985 0775 0775 5-lik raqamlarga telefon qilinglar. Telegram, WhatsAppingiz bor. Bor. Gap yo'q. Savdo o'zgarsin amaki. Akalar, qorasidan bor ekan, taxsadan ichi Navruti ham bordir bu mashinaning, lekin afsuski ichida egasi yo'q. Agar bo'lganda bir qator so'raylik. Bu egasi yo'q amaki, bilmaysizlarmi? Shu yerda edi, ketib qolib chekilidi. Xo'p. Bu yerda savdo ketyaptim deyman bu yerda. Assalomu alaykum. Ma'lumotini qo'shsaymi degandim. Yo'q, sotilib ketar ekan. Yo'q, hali emas. Savdolashyapti. Savdo ketyapti. Narxi bilib ketsamchi aka, ma'lumot o'rnida. Qancha ekan narxi? Narxini 6 deyapmiz, kami bor, yechib beramiz. 14. Akalar, ma'lumot to'ndirib qo'yasizlar, 2014 da 6000 dollar deyishyapti. Savdo ketayotgan joydan sizlarga ma'lumot so'rib qo'yibman. Savdoylar bersa. Nomerni olaman aka, keyin savdo bo'lib ketsa, akamizga telefonlar ozgina noqulaylik bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun nomerni so'ramay qo'yverdim. Assalomu alaykum, boy aka. Charchamay? Olyapsizmi? Ma'lumotini qo'shib bilamiz YouTube ga buni. Nechchi yil? 14. Zo'r xabar bo'lyapti, ha? Akalar, xo'p, 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan Spark, mana sizlarga navbatdagisi Stalnoy. Diska balonlari holati yaxshi ekan, lekin sirasi pastdan boshlab yordim. Kraskasi qanaqa bo'y aka buni? Bitta mashina eshigida bor. Qolgan joyi toza. Qayerda mashinasi bor aka? Iz bosgan paytig'i. Andijon viloyatidagilar iz bosgan paytig'idan kelishdi akalarimiz, mana sizlarga. Probegimiz qancha bunda? 250. 250. 14 deyapsa buni? 3-chi paysi.
2013 payısı 250 bin basıp ötken masrafımız var. Maşinamızdakiler lüks variantdan propan sonu kıyak bu işte. Gap yok. Tablet ki bu ha? Tablet ki propan. Ne istedik? 48 tane mi? 48 tane. 42 tane. Akiler abi sorunuzları var maşinanın. Kendi seneyle lüks kendi seneyle propan koyup bu işken. Toşkin motor katta motordan. Kulmiyatlar dil koyup. Hangi halatı? Hullas. Kapata aslı öte gözüyle oturup değil. Motorlar gelin cevap mı? Cevap. Motorlar gelin cevap. Rasvatı yok. Hadi o'yganim javob. Qancha yurganingiz para bergan? 250 ming. Qilinmagan u mana. Nima qilinmagan? Motor qilinmagan. Akalar 250 ming o'zini halol bosib o'tgan probegiga motor qilinmagan. Ishlamagan bo'lsalarga. Gap yo'q. Mana tushunadiganlarga bir qator yaqinroq ko'rsatib ko'raman. Ana propanni olib qilasiz. Mana akalar tayyor mana sizlarga qishga. O'zi qish yaqin. Qishda g'amini yozib yeb qo'yishardi akalaringiz. Tayyorib kelib qo'yishgan ekan mashinasiga. Shunkasi yo'q endi. Salonlari, chiqurlarimiz yo'q. Setga qo'yib qo'yishgan materialli. Renonim qilishmagan, defektorlari bor ekan. Mana salonlari yaxshi holatda. Dokumentlarga javob bor ekan buni? Dokumentlarga. Javob. Ha, gen ham berasiz. Akalar gen ham qilib berishyapti, affirmativ ham qilib berishadi nomingizlarga. Libboy yo'lga kelish o'ramiz ekan, hamda stoplarni ham qalan bir stop chiroylarini qo'yib qo'yishdi. Anjon mashina bozoridan akalar mana sizlarga Spark'ni yaxshidan ko'rsatyapti. Yili 2014. Mana sizlarga propan tabletkadan pollari ham bir yaxshi holatdagi polni sana. Uka motorga javob deyapti buni. Uka hadavoyiga javob. Xullas rasxat yo'q deyapti. Narxi nechta deymiz amaki buni? 6000 dan ichib o'tib beraman. Kamini qilib berasiz 6000 dan. 6000 dollar qo'yishdi akalar ana shundan kamini qilib berishyapti. Qo'lli qisgani bo'ldimi mana bermagan sir bo'lmasa. Qilishyapti bozor ham. Qitirishdi. Variant bank nasiyaga. Variant beraveradi. Qancha bo'lsa jo'ntaydi. Agarlar bankni qo'shmaymiz, uzr aka uchun nasiyaga variantga savdo qilib beramiz. Cho'ntagida eng ozda qancha pul bo'lsin aka bunga? 3000. 3000 pul borga berasiz. Necha oyga? Kelishamiz o'ziga. 1 yilga chaqira, puliga qarab. Akavonlar, mana sizlarga bankni qo'shmagan holatda uka uzr aka kelishuvga beraman deyapti. 3000 puli borga do'stlar, boshlang'ich cho'ntagida puliga qarab 1 yilgacha nasiyaga savdosi bor. Telefon qilsanglar, oy-moy berishmi, yilda oxirida berishmi, u yog'ini aka bilan birgalikda kelishamiz, aka. Yilda oxirida berish ham kelishaverasizmi? Yo'q. Oy-moyga. Yana bir qator kelsang ko'rishib, yuzma-yuz. Gap yo'q. Nomerni aytib bering. 91lik 480 5380 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Telegram, WhatsAppingiz bor. Telegram, WhatsApplar bor. Savdoz bersin aka. Do'stlar, mashin Spark mashina lekin egasi yo'qdi. Aka sizlardan emasmidi bu Spark qorasi? Ho'y aka. Qorani egasi yo'q-a? Akalar dahshat navoratligi bor ekan. Adashmasam bu oldin ham chiqqan, savdosi bo'lmadi. Lekin egasi yo'q. Mayli do'stlar, sizlar bilan xayrlashib qolaman. Ukalar Muhammad Ali bo'lyapti, Ali Uskan admini. Andijon viloyati. Hozir aka, Andijon viloyatidagi mashina bozoridan qo'ldan kelgancha syomkalar qilib qo'ydim. Egalaridan arzonlarini so'rab-so'rab aka obzorlar qilib berdim. Qani akalar xayrlashib qolyapti. Bitta layk, podpiskani bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Sahargi svejiy video bo'lgan akalar hisobida. Akalar ukalarni obunachisi 200 mingta bo'lishiga bor yo'g'i 5 mingta 4 mingta odam yetishmayapti xolos. Shuning uchun postoyanno sizlardan poddeshka poddeshka so'rab ketyapman. Aka xonlarim, sog' bo'lasizlar. Ozgina dam olib kelgan joyimizdan darsni davom ettiramiz. Charchamanglar.